Dünyaga aynan şu işni bajarish uchun kelganingizni his etganmisiz? Qalbingizdagi barchasi koinot bilan uyg'undek ko'rinadimi? Tashqariga, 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 tezroq, tashqariga, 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 tezroq, tezroq. Hamma saflansin. Unda bilasiz, nimalar ro'y bermasin? Baribir hammasi. Nega imillab harakatlanyapsan? Tomoshaga qo'yilgan maymun emasman. Mana, menga ham ko'rinmaydi. Erkim tansoqchi. Lekin orzuga ayb yo'q, to'g'rimi? Bolaligimdan boshlab, bu yoqqa kel. Odamlarga yordam berishga urindim. Ey, meni tinch qo'y. Bu yoqqa kel dedi. Lekin doimo uddaladim. Chunki haqiqiy amerikalikdek yo'l tutdim. Qadrdon amaliyotchim, sen uchun, sog'lig'ing uchun huquqshunos bo'lib oldim. Bu eng maqbul qaror edi. Yodda tut, bu firmada senga doimo eshigimiz ochiq. Biz sen tomondamiz, og'ayni. Advokatlik hayotim ko'z oldimdan o'tib ketdi. Hovli tomonda go'sht pishiraman. Bolalar bayramlari, uyni ta'mirlash, keyin sayohatlar, jinim suymagan qo'shnilar. Asabimni o'ynaydigan rafiqam. Ketvorgan qo'shni ayol, boshini egib taslim bo'lganlar shunday zerkarli hayot kechiradi. Men esa bo'lmaydi dedim. Olg'a, olg'a! Huquqshunoslik fakultetida bir maoshim deyarli 1 million bo'lardi. Men esa ularni tashlab qurolni qo'lga oldim. Qo'rqon, nega endi deb so'rarsiz? Yak suvarak, yaramasablar. Hamma aqldan ozdi deb o'yladim. 2 3 Men ham esimdan ayrildim deb o'yladim. Lekin keyinchalik tezda maxsus bo'linmadan joy oldim. Bir daqiqa. Hayotimda birinchi marta dushmanlarni hayron qoldiraman. Baxtiyor edi. Tezroq. Ammo oyoqqa tursin, ketdik. Ketdik. Munosib ishni topdim. Bu dunyoda munosib mashg'ulot bilan shug'ullanish qiyin. O'zimni topdim. Muhabbatimni topdim. Oila. Ketdik. Tezroq bo'linglar. Va eng muhimi, hayotdagi maqsadimni. Maqsadimiz prezident Venegas. Uni yo'q qilish kerak. Yerda ko'rishguncha og'ayni. Nima? Yo'q. Yaramaz. Yo'q. Yigitlar. Yigitlar.
Şu tariqa bir lahzada hammasidan ayrıldım. Men qochqa uringan o'sha oddiy hayotga ko'nika boshladim. O'zimni omadsizdek his qilardim. Salom. Salom. O, soqolingiz yaxshi olmabsiz. Ha. Hozir olib kelaman. Xo'sh, sen minasanmi? Yo'q. Bo'pti. Unda keyingi safar meni. Mayson unga kamarni eslat. Oying kamarni taqib ol dedi. Iltimos. Oying meni yaxshi ko'rish uchun qo'l siltab xayrlash. Maktabda o'qishlar yaxshimi? Bir bola bor, ismi Chase. U doim xiralik qilyapti. Sochini tort qilyapti. Nima deding? Qo'pollik qilyapti. 8 yoshli qizga. U juda yomon. Yana shunday qilsa, kekirdakka tushur. Ahmoq emasman. Mana, erkaklarning zaif joyi shu yerda. Miyasiga o'xshatmi? Ha, ha, shunaqa. Faqat shu yerga tushur. Ma'lum vaqt nafas ololmaydi. Uni boshiga ursam-chi? Boshiga ursang ham bo'ladi. Xo'pmi? Keyin sumkang bilan urishim mumkin. Bo'pti, xayr qilsam. Faqat sumkangni unutma. Bo'pti. Kuning yaxshi o'tsin. Yaxshi o'qi. Ularga aytdim. Buning uchun pul to'lamayman. Bu raqamlarga qo'ng'iroq qilmaganman. Bu qanday raqamlar ekanini ham bilmayman. Ular meni tinch qo'ymayapti. Ya'ni telefon kompaniyasini tinchitishim uchun yollayapsanmi? Ha, avvalgi kompaniyamni. Skort. Xavotirlanma. Muammoni hal qilaman. Rahmat. Rahmat, katta rahmat. Rahmat. Bonak pulni berayman. Ko'nglim tinchlanadi. Hech bo'lmasa 500. Orzudagi mujassam. Eh, xudoyim. Katta rahmat. Xo'sh, mana. Ishga kirishamiz. Albatta. Qo'ng'iroq qilaman. Xo'pmi? Xo'p, rahmat. Bo'pti. Mana bedarak yo'qolgan. Jin ursin meni. Sebastian Aero. Salom. Salom. Og'ayni. Ha. Bu yerda nima qilyapsan? Kostyum kiyib olibsan. Sen ham kostyumdasan. Menda sabab bor. Aloqa korporatsiyasiga qarshi da'vo arizasi. Shunga keyin oldim. Huquqshunoslikdan ketish hayotimdagi eng yaxshi qaror demaganmiding? To'g'ri. Advokat bo'lib ishlash qalbini parchalashini ham. Aynan shunday. Lekin rafiqam, qizim bor. Ularni ta'minlash kerak. Endi orzu qilish ahmoqlarga xosligini isbotlayapman. Balkim quroldosh do'stingga quloq tutarsan. Senga bir ish bor. Adolat ozmoz kutib turishi mumkin.
Xo'sh, nima deysan? Senga advokat kerak. Birontasini taniysam? Yo'q. Davom eting, yigitlar. Xo'p, janob. Ey, deq qolib kel, tezroq bo'l. Tixila. Temir xotira laqillatdi. Aslida taksi himoya loyihasi. Ha. Ha. Laqillatadi. Bizda hammasi bor. Yo bo'lsa topamiz, sotib olamiz yoki olib qochamiz. Istalgan muhitda ishlaymiz, istalgan vaziyatda. Bizda yagona darcha xizmati. Mototish maydonchasi, poligonlar, uch yo'lakchasi ham bor, butun majmua. 7 yil avval ochgandim. Ha, bu yodimda. To'g'risi uddala olmaysan degandim. Hey, sen uchun xursandman. AQSh hukumatidan boshladim, keyin Yevropa, Osiyo, keyin Janubiy Amerika. Shartnomalarni 80% xususiy jabhadan olamiz. Sof foyda esa 100 millionga yetadi. Bilmadim. Xususiy sektor menga hech yoqmagan, deyarli yollanma askar degan. Hey, qo'ysang-chi, bu oddiy biznes. Biz mahsulotni sotamiz. Bu mahsulot esa xavfsizlik. Ana barzangilar ham mahsulotmi? Hozir shug'ullanyapti, keyin esa tartibni o'rnatishadi. Ularni doim yollayman. Sobiq harbiylar, politsiyachilar, xullas qurol ko'tarishga o'rgangan odamlar. Steroidlarga. Biz savol bermaymiz. Bu yigitlar deyarli seni hamkasblaring bo'lishadi. Yo'q. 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 Yo'q va yo'q. Qo'ysang-chi og'ayna. Men qaridim. Sport formamam chatoq. Butun dunyoni kezgani qarilik qilaman. O'zimni hayotim bor. Seni bilaman. Senga achinyapman. Yo'q, yanglishyapsan. Hatto hozir ham ko'rinishing chakki emas. Shaxsan o'zim iltimos qilayapman. Mijozni himoya qilishga oddiygina buyurtma bor. Atigi bir marta menga yordam ber, iltimos. Sen uchun oson-ku bu. Sizlar oson ishni bajarmaysiz. Bu haqiqatimiz shu yerda, Baldoniyada. Uni o'ylashingizni, uni orzu qilishingizni va himoya qilishingizni, unga qayg'urishingizni istayman. Shunday ekan, yashasin Baldoniya! Yashasin! Yashasin! Biz juda mehmondo'stmiz. Baldoniyaga xush kelibsizlar. Bu ajoyib mamlakat. Ha, ajoyib. Marhamat. Juan Arturo Venegas. Mehmon do'stligimizni siz ham his etasiz. Hazillashyapsanmi? Baldoniya bu orzudagi mamlakat. G'aroyib. Qani, marhamat. Axir aynan u guruhni yarmini yo'q qilgan. Uni o'ldirish uchun yuborilganlar. Og'ayni. Tinchlan, Venegasni aloqasi yo'q. Intervyu oladigan jurnalistga qo'riqchi kerak. Qo'rqinchli ko'rinib unga yaqin yo'lamasliklarini ta'minlaysan. Do'stlarimiz u tufayli o'lib ketishgan. Buni yaxshi bilaman, og'ayni, rost. Bunday odamni mashina urib ketsa, bundan hech kim ranjimaydi. Men esa xariga u mashinani haydardim ham, lekin bizning ishimiz bor. Hozirgi vazifamiz jurnalist ayolni Baldoniyaga yetkazish. Ha, odamlarni jo'nat. Ularni bunga jalb qila olmayman. Xulosa, jurnalistlarni qo'rqlash sohasiga o'tyapman. Bu birinchi qadamim. Shunga yaxshi haq to'layman. Shunchaki senga ish bermoqchiman, shu xolos. Oson bitadi. Venegas ertaga xususiy samolyotini jo'natadi. Menga qiziqmas. 20 ming qiziqmi? Jurnalist kim? Joriy yil jurnalistika sohasida xalqaro mukofot sohibi Claire Wellington. Minnatdorman. Jurnalistika aslida haqiqatni yoritadi. Faktlarni xabar qilayotganlar bilan mukofotimni o'rtoqlashaman. Haqiqatni barchasidan ustun ko'radiganlar bilan. Wellington xonim, atiga bitta savol. Bitta savol. Muhim voqeani aytishga shoshilgandim. Zarur bo'lgan ehtiyotkorlikni unutib qo'yibman. Fakt va manbalarimni ishonchli ekanini tekshirishda shunga lavozimimdan endi ketyapman. Wellington xonim. Miss Wellington, shoshmang. Salom. Hamma yaxshimi o'zi? Bolani kegirdagiga tushirishni aytgansan.
Bu bolaning otasi huquqshunos. Men u haqiqiy advokat. Ay, bo'ldi, charchadim. Bunday yasholmayman, maysin. Sabrim tugadi. Jun, iltimos, qizishmayapman. Menimcha uydan ketsang hammamiz uchun juda yaxshi bo'ladi. Bo'pti, Keysini olib oyimning uyiga boraman. Yo'q. Men ketaman. Salom, dadajon. Nima qilyapsan? Kemani quryapman. Kemami? Hayotda kerak bo'ladi. Bir necha kun uyda bo'lmayman. Ish bo'yicha. Siz ketayotgan joyda qor sharlari bormi? Agar bo'lsa, olib beraman. Rahmat, dadajon. Bir necha kunga ketaman deganing nimasi? Ish bo'yicha. Nima? Sebastian Earl meni yolladi. Advokatlik firmasi uchun. Haqiqiy advokat emassan deb o'zing aytding. Bu qanday ish? Tansoqchiman, yengil ish. Maysan, yo'q. Hayotingni bu qismi tugagan. U yerda o'zingni o'ldirasan. Qizimni yolg'iz ulg'aytiramanmi? Bu shunchaki qo'shimcha ish. Oddiy ota va er bo'lish yoqmayotganini bilib turibman. Sen azoblanayotgan hayotning bir qismi bo'lish menga osonmi? Jon, men aslida bilasanmi nima? Boraver. Balki senga shu kerakdir. O'zingga kelib olish uchun. Joyimda siyosat, buni oqibatlari esa. Yo'q, albatta. Bunga qiziqishing aniq. Hayron qoldim deb ayta olmayman. Nufuzingga putur yetkazmoqchi emasman. Sen avliyosan. Ikkimiz ham buni juda yaxshi bilamiz. Kechirasiz. Claire Wellington. Bemalol. Men esa hammani oldida yuzingga loy chaplayman. Ol. Juda soz. Ha, senga ham, ahmoq. Wellington xonim. Men tixildaman, Mason Pettis. Kech qoldingiz. Mashina qayerda? Ana u yerda. Juda yaxshi. Yordam berasizmi? Demak, men askarimsiz. Maxsus harbiy bo'limmi? Ha, albatta. Oddiy askar emassiz. Chuck Norrisning Delta guruhi ham emas. Hamkasblaringiz yaxshi bilaman. Qayerda xizmat qilgansiz? Barcha manzarali joylarda. Yaqin Sharq, Janubiy Amerika, ha, Shimoliy Karolina. Barmog'ingizdagi iz ham o'sha yerdami? Biz nikoh uzugini taqmaymiz. Oila dushmani uchun bosim o'tkazish vositasi. Yoki shunchaki ajralgansiz. Demak, Paldoniyaga uchamiz. U haqda bilasizmi? Albatta. Paldoniya bu Tim Burton'ni filmidek. U yer chiroyli, lekin juda xavfli. Topib aytdingiz. Prezident Juan Arturo Venegasdan intervyu olishim kerak. Odatda u intervyu bermaydi. Meni kechirasiz, lekin u aslida kimligini... Juda yaxshi tushunyapman, lekin siz nega ketayotganingizni bilasizmi? Venegas haqida bir fikr bildirish uchun emas. Aynan shunday. Hammasi yaxshi bo'ladi. Venegas meni zimmamda. Sizda esa mehmonxonada meni tunamasligi va o'g'irlamasliklarim. What's up, what's up? Welcome back to Infamous Daily Live. I'm here with Gigi Love, who went from doing time to being a multi-millionaire entrepreneur and founder of... Taklif qilganingiz uchun katta rahmat, Gigi. Arzimaydi, xonimcha. Qani barchaga ko'rsat, go'zallikni ko'rib qo'yasin. Voy bo'm, men ham shunaqasini xohlayman. Xo'sh, aytaylik, ko'rib bo'ldingizmi?
internet faqat shuni ko'rsatdimi? Ishoning, bunda yomoni ham bor. Yoshlikda AQShga ko'chib kelganingizmi? Britaniya pasportini ko'rdim. Keyin gapirishingiz ham. Bolalikda ko'chib kelgansiz. Bu bilan shiz bo'lmasin. Nega paldoniya? Qiyofani o'zgartirmoqchimisiz? Sizni karaxta ahvolga solish mumkin, lekin mashhurlarni bazmini yoritish uchun Oxfordda o'qimaganman. Paldoniyada dunyodagi eng yirik neft va gaz konlari bor. Venegas esa g'arbiy yarim shardagi so'nggi zolim prezident. U intervyu bermaydim. Hozircha. Bo'pti. Unda shu yerda indamay o'tiraman. Mana bu juda to'g'ri qaror. Wellington xonim, Paldoniyaga xush kelibsiz. Prezident Venegas, tanishganimdan juda xursandman. Eli sizga salom yolladi. Aqldan ozish mumkin. Televizordagidan ham go'zal ko'rinyapsiz. Rahmat. So'ramaysanmi? Ey, bu sovg'a. Menda ruxsatnoma bor. Qarshi bo'lmasangiz, suratga tushsak? Oy, bu yerda quyosh ko'zimga tushyapti. Nima? Ma'qulmi? Ha? Ha? Obunachilarimga bu yoqadi. Shifokorning ko'rigimi? Senda qolaversin. Demak, universitetda Elli bilan birga yashagansiz? Ikkinchi va to'rtinchi bosqichda. Xo'sh, Ellini do'stlari Paldoniyaga xush kelibsiz. Bu haqda aytib bering, hozir yaxshimi? Xo'sh, u Kanzasda juda baxtiyor. Rostim, Kanzasda o'zi nima bor? Juda badavlat eri bor. Afsus. Biz hozir Kanzasda emasmiz. Kulgili emasmi? Yo'q. Barzangilar haqida filmlarni yaxshi ko'raman. Tanishtirishni unutibman. Mason, meni tansoqchim. Ha, albatta. Mason Pettis, kuchli mutaxassis, sobiq harbiy bo'linmadan. To'g'rimi? Fransuz tilida Mason Petit, jajji tulpor. Biz ham tayyorlandik. Ketik. La tarde gris de enero, bajo un triste cielo, me dejaste aquí con la mirada en el suelo y tristes los ojos llorando por ti. Meni tulporimni ko'rsataymi? Hozir emas, rahmat. Prezident Venegas, shunday imkoniyatdan minnatdorman. Albatta. Aytishadi-ku, ko'r to'ng'izni burni ishlaydi. Meni mamlakatimda ko'rishga arziydigan joylar bor. Siz tufayli buni butun dunyo ko'radi. Qaraylar. Mi gente, meni xalqim.
oldinda bizni porloq kelajak kutyapti. Yorqin kelajak. Paldoniyada so'z erkinligi qadrlanadi. Xo'sh, bo'ldi, ketdik. Ketdik, olg'a, olg'a, olg'a. So'rasam maylimi? Hali ham ranch o'yingizga ketyapmizmi? Shahar tashqarisidagi yer mulkimizga ketyapmiz. Sizga u yoqishani. Qadaq so'z, ha? Hozir, hozir, hozir. Bittasi sizga. Rahmat. Bittasi menga. Va g'aroyib mehnat safari uchun. Yangi do'stlar uchun ham. Juda so'z. Ha. Arriba. Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. Pa dentro. Shunaqa. Ruxsat bersangiz, janob prezident, intervyu uchun bir nechta savolni muhokama qilsak. Ha, albatta. No prepararse es pararse para fallar. Tayyorgarlikda muvaffaqiyatsizlik muvaffaqiyatsizlikka tayyorlanish. Qo'yil qoldim. Muvaffaqiyatsizlikka tayyorlanyapsiz. Endi nima qilasan? Nimani kutyapsan? Endi orqaga yursan. Xudoyim, Mayson! Bola qol. Xudoyim, bu nimasi? Orqaga! Orqaga, orqaga! Qayoqqa chiqyapsan? Rulga, rulga! Yordam bering! Yenursan! Yotinglar! Yerga yot! Ey Xudoyim, ey Xudoyim! Bu nimasi? Nima bo'ldi? Mayson! Nimalar bo'ldi? Yerga yot! Boshni ko'tarma. Kemarni taq. Kemarni taq. Hop, hop. Omasiz. Senga kerak bo'lmaydi. Mayli, ajoyib. Nima qilasan? Nima? Shu yerda kuting. A? Shu yerda kuting degandim-ku. Voy, jinursan. Bildim. Bo'pti. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Janob Pechis, sizdan minnatdorman. Nari tur. Bildim. Nima bo'ldi? Men hozir. Hozir. Balki hozir uqqalash kerakdir, a?
Tushundim. Hozir nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Jasur tansoqchingiz hozirgina bizni qutqardi. U qahramon. Maysan nima bo'lyapti? Nima bo'lardi? Shu yerdagi odatiy seshanba, bekor kelibmiz. Ketdik. Balki yordam chaqirarmiz. Ha, xavfsiz joyga borgach. Bunga bir qarang. Nima? Davlat to'ntarishi. Rostami? Albatta. Hozircha yashirina olmayman. Ha, hozir yashirinish eng yaxshi fikr. Bu isyonchilarni oddiy suiqasd emas. Birinchidan, aynan shunaqaga o'xshaydi. Ikkinchidan, baribir kuningiz bitdi. Ularni to'xtatish kerak. Men to'xtatdim. Davlat to'ntarishini aytayapman. Siz men bilan poytaxtga ketasiz. Xalqimni himoya qilishga yordam berasiz. Xalqingiz sizni o'ldirmoqchi bo'lyapti, xo'pmi? Bormaymiz. Meni narsalarimni ber. Nima? Meni sumkamni. Hozirroq AQShga qaytasan, ular nima qilasan? Davlat prezidenti bilan to'ntarish markazidaman. Hayotimdagi eng katta shov-shuv. Hayoting qisqarishi mumkin. Uyda reportajingni tayyorlaysan. Bu nima? O'ldiradigan tayoq. Ketdik. Ketdikmi? Oyoqlarga e'tibor qil. Aylanamiz. Ha. Nima bo'ldi? Hammasimi? Ha, ajoyib. Kechir, davom et. Tushundim. Qo'ng'iroq qilaman. Qoyil, qoyil, marta oqqushim. Dadang biroz ishiga chalg'iydi, xo'pmi? Yana. To'xta, Mason. Bo'ldi. Yurolmayman. Bo'ldi. Tanaffus demoqchimisan? Yaxshimisiz, Wellington xonim? Yaxshiman. Xo'sh, bizni kim o'ldirmoqchi? Hech kimga kerak emasmiz, lekin u sizni kim o'ldirmoqchi bo'lsa? Bitta hasharotni deb butun yurt vayron bo'ladi endi. Qanday hasharot sizni chapmoqchi edi? Bilmadim, lekin tez orada aniqlaymiz. Sun'iy yo'ldosh orqali aloqa, kimga qo'ng'iroq? Yordam chaqiraman. Eshitaman. Bizga hujum qilishdi. Injenersan. Nima bo'ldi? Hamma tirikmi? Yo'lda pistirma qo'yishgan, mashina pachoqlandi. Biz esa hozir changalzorni o'rtasidamiz. Wellington tirikmi? Ha, u men bilan. Venegas ham shu yerda. Nima? Nega u sen bilan? Uni odamlari qani? O'lishdi. Og'ayna, bizni qutqar. Bir daqiqa. Xo'shin GPS'dan topdim. Sharqqa 3 kilometrda maydoncha bor. U yerga vertolyot jo'nataman. Hududdagi hamkasblarimga aytaman, sizni olib ketishadi. Oson ishlaganding. Telefondan maylimi? Yo'q. Qo'ng'iroq qilishim kerak. Bunga tupurdim. Maysin. Nima? Meni undan qarzim yo'q. Xo'sh, shu holda sizni Amerika josusi sifatida hibsga olaman. Suiqas kamlik qildimi? Bas qilmaysin. Qo'shiqmi? Zolimsan. Qo'shiqchi emas. Rostdanmi? Unda olg'a. Qani? O't oching, janob Pitsis. O'limdan qo'rqmayman. Sizga o'xshaganlardan ham qo'rqmayman. Qani bo'ling. Si alguna vez me escuchas de verdad,
Doktor, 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 gelemez. Kuralını düşür dedim, yıldım o senden. Mana, marhamat. Rahmat. Xavotirlanmang, tezda qaytaraman. Og'alar, senyor. Bu meni nutqim mi? Ha. Ming afsus bilan. Rangyashmi? Hozir eng chiroyli ko'rinishda. Rahmat, general. Menimcha qo'ng'iroq qilishyapti, javob bering. Alo? Jorge, jiyanim. Amaki? Xuddi shunday. Changalzordan o'tib boryapman. Sen yaxshimisan? Hammasi joydami? Sog'misiz, amaki? Men soppa-sog'man. Hozir o'ta ketvorgan bir ayol bilan Changalzorda sayr qilib yuribman. Amerikalik jurnalistmi? Ha, go'zal Claire Wellington. Ha. G'aroyib, maftunkor, o'qimishli. U kiyimimni ta'riflab beryaptimi? Ha, mayda tafsilotlargacha. Bu dugonangni do'stlari, xolos. Ha, Eli bilan hanuz gaplashayotganini bilmasdim. Nima? Bu intervyu aynan shunga meni taklif qilgan. U taklif qildimi? Nima qildi? Meni oddiy sariq matbuot xodimi deb o'yladingmi? Yo'q. Intervyuni o'zing topding debman. Hamma undan intervyu haqida so'ragan, lekin Paldoniya oxirgi 10 yil davomida yopiq davlat edi. Kutilmaganda u xat yozib taklif qildi. Aynan shunga seni yolladim. Qayoqqa ketayotganimni bilganman. Ha, xavotirlanma, tez orada ko'rishamiz. Ha, biz sizdan juda xavotirlandik. Bo'lmasam-chi, mayli, yaratganni o'zi asrasin. Ama kim o'lmagan aniq. Hamkorlarimiz xursand bo'lmaydi. Minnatdorman. Xo'sh, xush xabarlar bormi? Ha, ajoyib xabarlar. Jorge bilan gaplashdim, meni jiyanim. U to'ntarishni uyushtirgan. Bu ajoyibmi? Ha, bu g'aroyib. Bilasizmi, jiyanimni yaxshi ko'raman, lekin u ahmoq. Buni o'zi aytdimi? Yo'q. U o'zi hech nimani aytmadi, lekin hammasini aytib qo'ydi. Tirikligimni bilsa, u hech nima qilmaydi. Va bizda hammasi yaxshi deb aytdim. Tez orada borishimizni ham aytdim. Olmoqchi bo'lgan boshni doimo silash kerak. Silash. Isyonchilar bilan til biriktirganmi? Yo'q. Isyonchilar ham uni ahmoq deb hisoblashadi. Qani ketdik? Poytaxtga, uyga? Yo'q. O'zing boraver. Uyga qaytamiz. Lekin uni tashlab keta olmaymiz. Shunday qilib bo'ldik. Bu haqda xabar qilaman. Aks holda navbatdagi qashoq mamlakatda navbatdagi to'ntarish bo'ladi. Butun dunyo bundan yana ko'z yumadi. Venegasning gaplariga ishondingmi? Axir u yovvoyi odam. Menimcha yomon emas. Sodda yovuzlikni o'qi. O'qiganman. Hozir butun dunyo Claire Wellingtondan nimani kutayotganini bilaman. Faoliyatim uchun hammasidan voz kechdim. Oilam, munosabatlar, hayotimdan. Oldi qochdi voqealar va yulduzlarning uyi haqidagi lavhalarni rad qilganim uchun meni kechirib qo'ygan, xo'pmi? Bu meni imkoniyatim. Hammasi juda ajoyib chiqyapti. Ha, bundan yaxshisi bo'lmaydi. Thank you.
Sebastian? Mason Pettis. Tehayaldagi xo'jayini qo'ng'iroq qilgandi. Olib ketish kerak deyishdi. Ha, yaxshi bo'lardi. Biz 2 daqiqada yetib boramiz. Qo'nish nuqtasiga. Ha, hozir maydonchaga yaqinlashyapmiz. GPS'dan ko'ryapsizmi? Ha, u tomon ketyapmiz. Tezroq keling. Sizni kutyapmiz. Xo'sh. Kutamiz. Tez orada olib ketishadi. Rostdan qolsa bo'lmaydimi? Albatta bo'lmaydi. Chegarani kesib o'tgach, Wi-Fi bor qahvaxonada maqolang tugatasan. Rostdan qola olmaymizmi? Murdalar mukofotlanmaydi. Venegas-chi, uni o'ldirsa... Venegas bilan ishim yo'q. Nega undan jahling chiqyapti? Wi-Fi'ni isini sezyapman. Jir bo'lsin. Yugur, yugur! Tezroq! Mason! Olga! Hazırlashyapsanmi hozir? Tezroq yur dedim. Qaliyam, shov-shovni o'ylayapsanmi? Rostdan aytganda, uni unutdim. Ha. Kirursun, u yana qaytib kelyapti. Shu yerda qol. Buni tasvirga oldingmi? Qoch! Yugur!
qilmaysan? Topu yaşırınıp mı? Sağmısan? Senin yollaganim juda yaxshi bo'libdi, Maysin. Maysin? Venegas qani? Shu yerdaman. Lanata. Voy, Wellington xonim. Men juda ham afsusdaman. Yuzingizga qon tegibdi. Rahmat. Qayerdan kelding? Ana u daraxt tomondan. Buni so'ramadim. Mana bu nima? Zambarakmi? Juanita? Ha. To'pponchamsiz men o'ziga bino qo'ygan zolim hukmdor bo'la olmasdim. To'g'ri ayting. Yordam uchun rahmat. Arzumaydi, senyor Petis. Kimdir kelyapti? Ha. Diqqat. Полковник Кохерст. General Vaskes. Ama kengiz tirik ve muammo chiqarayotgandan mijozlarim juda ham afsusda. Odamlaringiz ham vazifani bajara olmabdi. Rejamiz avval boshdan barbod bo'ldi. Mijozlarim uchun mamlakatga kiritilgan sarmoya daxlsiz. Bo'lishi kerak. Tushuntirdimmi? Albatta. Juda soz. Rahmat.
Mingtadan ko'ra bittasi olgani ma'qul. Safara zor o'tdi. Ha. Qayerda jarohatlangansan? Bering. Ehtiyot qilayotganingni ko'rdim. Kechir, istalgan paytda bizni o'ldirishlari mumkin. Shunga o'zimni inson deb aytibman. Bitta topshiriqda pand yedik. Jarohat oldim. Belimdan yaralandim. Shu yerda yaralanganmisan? Ha. Oxirgi topshiriq edi. Ha. Xo'sh, uzukka kelsak, uylanganmisan? To'g'risi buni tushunmadim. Ha. Lekin ajrashishga yaqinmiz. Oddiy otadan ko'ra harbiy bo'lishni yaxshiroq eplayapman. Jarohat tufayli xizmatdan ketdim. Taslim bo'ldim, ruhan. Oxir oqibatda advokatga aylandim. Shoshma, huquqshunosmisan? Ha, rasman. Imtihon topshirganman. O'tganman, oddiy bo'laman deb o'ylagandim. Lekin hammasi yanada yomonlashdi. Shunga tan soqchi bo'lib olding. Ha. Qanchadan buyon ishlayapsan? Qancha? 5. Yo'q. 4, 3 kun. Nima? TXLda eng mohirsan deyshdi. Vertolyotni urib tushirdim. Menimcha, seni pulingga loyiqman. To'g'rimi? Rost. Bunisi ajoyib bo'ldi. Bu o'ta zo'r chiqdi. Yaxshi, aylanib o'tamiz. Bu odobsizlik bo'ladi. Lekin xavfsizroq bo'ladi. Qo'rqishga hojat yo'q. Axir bu Sabrina. Meni uyim. Kim kelganini qara. Salom og'ayni. Yo, bo'lib ketding. Qaytganing bilan, senior prezident. Claire Mason, bu qadrdon do'stim. Ernesto Sandoval, shu qishloqning yetakchisi. Bu men uchun sharaf. Televizordagidan ancha chiroylisiz. Mana u barzangi kim bo'ldi? U nima dedi? Qiziq gap aytdi. Bu Pepino, u yetakchining kuyovi. Ertaga tongda bizni shaharga olib boradi. Ertaga? Ha, Mason. Bu hududda hech kim tunda yurmaydi. Hatto yollanmalar ham. Joylashing va dam olinglar, kun og'ir o'tdi. Marhamat. Ketdik. Senyorita turmushga chiqmaganmilar? Yo'qmi? Men nima qilishim kerak? Ikki kishilik tasvir kerak. Buni menga o'rgatishmagan armiyada. Xo'sh, ikkimiz ham kadrda bo'lishimiz kerak. Boshladikmi? Marhamat. Bo'pti, bir daqiqa. Olyapsan?
Ha, ha. Ha, ha. Prezident Venegas, so'nggi 12 soatda ro'y bergan voqealarni muhokama qilishga rozi bo'ldingiz. Siz bilan gaplashish imkoniyatidan minnatdorman. Tez orada dunyo shu tongda sizga suiqasd qilishganidan xabar topadi. Buni oqibatida qo'rqchilaringiz qurbon bo'ldi. Afsuski shunday. Sizningcha to'ntarish ortida kim turibdi? Mamlakatimdagi resurslarni anchadan buyon xorijliklar qayta ishlaydi. Ular meni kompaniyamni moliyalashtirgani ham ma'lum. Xalqimga tupurgan paytimda meni qo'llab turishdi. MRB, MI6, ular Paldoniyadek davlatning hukumatlariga bosim o'tkazish vositasi, lekin haqiqiy hokimiyat doim korporatsiya va iqtidorlar qo'lida edi. Ular xalqimning hisobiga resurslarimiz orqali milliardlarni topishdi. Ya'ni hayotingizga korporatsiyalar suiqasd qilganmi? Yoningizda edim, lekin hujum qilganlar professional askarlar edi. Ularni sotib olish oson. Claire, suiqasd muhim emas. Energetika kompaniyasi boshlig'ini yomonlasangiz, valyutangiz shu ondayoq 80%ga qadrsizlanadi. Paldoniyaga ikkinchi imkoniyat berildi. Meni qo'llarimda lantanitlar, juda kamyob metal, barcha zamonaviy texnologiyalarning muhim unsuri, uyali telefon, planshet, elektromobil, MRT apparatlari, korporatsiyalar qimmatli resursni arzonga olmoqchi. Bunga men yo'l qo'ymayman dedim. Aynan shunga meni o'ldirishmoqchi. Paldoniya dunyodagi eng qimmatbaho metalni asosiy yetkazib beruvchisiga aylanadi. Meni va'dam va meni merosim bu metal savdosidan olingan barcha foyda faqatgina Paldoniya xalqi farovonligi uchun sarflanadi. Yashasin Paldoniya! Yashasin! Zo'r video chiqdi. Yashasin butun xalqimiz. U ko'prikdan o'tdi. Kenesi o't ochdi. Mana shunday. Ha, u sarosmaga tushmadi. Rulga shart o'tirdi. Faqat bel og'riyotganda qayoqqa qarama, ana dushman, mana dushman. U esa tepkini bosdi avval orqaga, keyin oldinga, to'g'rimi? Ha, sizga aytdim-ku, u meni hayotimni qutqarib qoldi. Haqiqiy qahramon. To'g'ri. Qana-qana olinglar, bo'linglar. Yana? Marhamat. Iltimos qilaman. Oh, men bilmayman. Qoyil. Ajoyib. Xayrli tong. Salom. Kech kerak. Lavhani jo'natish uchun Puerto Santiago'ga bora olmaymanmi? Mutlaqo yo'q. Shov-shuvli materialing bor. Mamlakatdan ketgach keyin jo'natasan. Shu yetarli bo'ladi deb o'ylaysam. Reportaj uchun menda to'g'ri uni aytgan gaplarni tasvirga oldik. Lekin bu zolim xalq isyonini bostirish uchun o'ylab topdi deyishlari mumkin. Bu haqiqat. Dunyo mamlakatlari yurtimga e'tibor qaratmagan. Shu tufayli ko'pchilik boyib ketdi, ammo meni xalqim emas. Shu bois xalqimning kelajagi uchun bugun Puerto Santiago'ga ketyapman. Ta'sirlandim. Lekin meni vazifam xalq oldidagi va'dalar emas, o'zimizni hayotimizni qutqarish. Nega bu yerdasiz, Mason? Nima? Ha, nega Paldoniyaga keldingiz? Uni himoya qilish. Shunaqami? Rostdan shunday deb o'ylayapsizmi? Sizdek surbet odamga bunday javob to'g'ri kelmaydi. Imkoni bo'lgan barcha joylardan sizni aynan shu yerga yuborishdi. Nega deb so'rayapman, Mason?
Bu Mason. Mason? Sağamam mı sen? Asabileştirin ben. Ha, çünmadım. Oğayna, tomaşabim bulup duradı diye böyle gelmedin. Bunu uddala almayım ben. Hammana tazırını verdim. Ne maler diyorsan? Koy sen şu oğayna. Çünkü tasadıf tüfeyli kuruldaşlarımızı öldürgen adamını yana geçenlerdi. Gelgen günüm ise onu Cenubi Amerikalikler öldürmek için. Mays, bu seni öyle gendikemez, kop mu? Tinçlen. Seni oğam diye yakış göremem. Rostan mı? Ondan yana nege bu yerge cönettin? Onu yok kılışın kere gide. Ne ma? Ve ne gelsin ma? Onun rançosu da. Tan sokçilerden biri senge topança birerdi ki yatağıge alıp barardı. Lekin nege endim miyen? Oşu ablakla. Senge topçırmak şeydim. Lekin onu tentekçi yani biraz ertaraf hareket koygen korunadı. Tontarış buluşunu bilgenimde seni cönetmezdim. İkimizini kanaka muamma getirdin. Kılsan. Xavfsizlik biznesinde şunun işler kop. Kimge yakın yürsen deyişedi kop. Ha, doğru mu? Ular kim? Kim seni yolladı? Bu işini olgenimden ki Cenubi Afrikaliklerine yollagenler memleğen bağlandı. Onlar o şehirdeki resurslarını kolge kirtişmek için bölge. Ulan tanıdılar. Doğru. Mays, adi yeçim barko ve negasını başıdan at. Bu öldürgen şeriklerimiz için, onun memleketi için, bütün dünya için. Mays? Mays? Alo? Kızım. Dedecan. Selam. Men aytmoq edimki, seni va oyingni juda yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Dadajon, oyim xafa bo'lyapti. Uyga qaytasizmi? Ha, ha, va'da beraman. Tez orada qaytaman. Ha, oyingni chaqira olasanmi? Bo'pti. Lekin buvimga bekordan bekorga azoblanayotganda u bilan gaplashmayman dedi. Ha, oyingga go'shakni ber. Oyi, dadam qo'ng'iroq qildi. Bo'pti, bo'pti, tezda tayyorlan. Xo'p. Mayson. Salom. Qayerdasan? Qaysiga sovg'a olayotgandim. Quloq sol. Bularni birga ortiq qoldirganimiz uchun seni juda ham yaxshi ko'raman. Oh. Bunday so'zlar bilan qo'rqityapsan. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Xavotirlanma. Seni sevaman. Men ham sevaman. Juda. Uyga qayta qol. Sog' omon. Men yo'ldaman. Bu juda mas'uliyatli ish. Gavdan shunday holatda qo'ling. Mana shuni ham. Qo'ling bilan mana bunday qilasan. Yaxshi. Keyin bu yoqqa. Mason, nima bo'ldi? Hey, tunda biz ketamiz. Nima? Nima? Biz ketamiz, tamam. Yo'q, yo'q, to'xta. Asabimni o'ynama. Negas qana. Negas. Negas. Og'ayni ortimizdan yurishni bas qil. Sen meni ortimdan chopyapsan ku. Do'stimning mashinasi bor, ketdik. Prezident Negas qayerdaligini menga ayt. Gaplar esa tushunmayapman. Prezident Negas qayerdaligini so'radim. Men janob Sandovalman. Hozir prezident Venegas qayerda? Tezroq. Mana u. Shuma sen mashinang. Ha, senyor.
Unda uzoqqa keta olmaymiz. Traktorni nima qilamiz? Kerakmas. Ketaversan. Hech nima qila olmaymiz. Hozir uni o'ldirishsa, mahalla aholiga ham shafqat qilishmaydi. Jin bo'lsin seni. Hey! Venegasni izlayapsanmi? Mana Venegas. Uddalaysanmi? Harakat qilaman. Ha, juda yaxshi, faqat yuzingiz bu tomonda. Qani men? Nima? Men deyapman. Yo'q, yo'q. Men otlardan juda qo'rqaman. Senga chiq dedim. Bu Photoshop edi. Yok, yok. Onların ortadan. Bo'ldi. Mahkam ushlang. Bo'pti. Claire, ortimdan. Yo'q, xudoyim. Ortadan tezroq. Xudoyim! Mahkamroq ushla! Bu darajada emas! Qani bol bol! Qo'lga oling! Otash! Urlamas! Qo'yar bu tomonga! Bol, tezroq bol. Bu tarafga. Qo'yar ortimdan. Mahkam ushla. To'xta, to'xta. Qimirlanma. Ezdi o'rningdan tur, tur, tur. Tur dedim. Bu yoqqa kel. Ana tinchlan, tinchlan. سلام ویلینگتن خانم کلیر دیسم هم بولدم کلیر خانه آردمزدن کلیت کنده خواتر لما من تریکی که من اونگه تگیش میده خم بویر تو سانتیاگو گه بارمز راستم نما نما Demak, siz yollanma qo'shinsiz. Bu sizga yoqadimi? Buni tansoqchingizdan so'rang. Jon deb so'rardim, lekin ilojim yo'q. Uni yollanmalar o'g'irlashdi. Qizalo, yollanmalar seni bu qit'adagi eng zolim prezidentdan qutqarib qoldi. Kechirasiz, menga o't ochganingiz uchun buni payqamabman. Unga o't ochdik. Kompaniyamizni Paldoniya xalqi nomidan yollashgan. Begona davlatda buyurtmaga to'ntarishni aytayapsizmi? Aksariyat jurnalistlar tartibsizlikni targ'ib qiladi, lekin asl haqiqatni bilishmaydi. Ba'zisi bu yerda murakkab vaziyatda barqarorlik va tinchlikni o'rnatamiz. Reportajingiz hukmronlarning fikrini o'zgartiradi deb o'ylaysizmi? Buni tushunmaysiz, lekin shunday fikrdaman. Bu ishimni bir qismi xolos. Doim ijobiy o'ylarkan, siz haq bo'lib chiqishingizni xohlardim. Afsuski, oddiy xalq buni tushunmaydi. Odamlarga halollik kerak. Ular nimani xohlayotganini bilishmaydi, nima muhimligini tushunmaydi, ularni yo'naltirish kerak. Xo'sh, nima muhim ekan? Faqat hokimiyat muhim. Va undan foydalanish muhim. Sizdan kim foydalanyapti? Sizni ishlaringiz yoqmayotgan odamlar shekilli. Meni jurnalistlar bilan ishim yo'q.
Yana qancha qoldi? Deyarli yetib keldik. Ana u cho'qqining ortida. El amor por tu piel llega al amanecer. Yana qo'shiq aytyapsanmi? Eshitilyaptimi? Xavfga duch kelganingda qo'shiq kuylash kerakligiga ishonaman. Shunday ekan urinib ko'r. Qo'shiqchi emasman, raqqosam. Albatta. Kulishni ham yaxshi ko'rarkansan. Ha, shunday. Odamlar kulishni unutmasligi kerak. Nega bu yerdaligimni aniqladim? Voy, bu. Seni o'ldirish uchun. Bu mantiqan to'g'ri. Rostmi? Albatta. Vertolyotingni urib tushirganlikda ayblayapsan. Do'stlaringning o'limi hayoting uchun ayblaysan. Meni marhum tansoqchim senga to'pponcha beradi va yotog'imga olib kiradi. Bularni bilarmiding? Hech nimani bilmasang, taxtda uzoq qola olmaysan, unutma. Men zolim bo'la olmasdim. Yo, buni qiyin joyi yo'q. Ko'nikasan. Senga bir muhim gapni aytay. Vertolyotni urib tushirmaganman. Qo'ysang-chi, shaxsan sen emasligingni bilaman. O'zingnikilar otgandi. Bitta vertolyotni urib tushirsa, amerikaliklar chekinadi deb o'ylaysan. Albatta kelishingizni bilgan edim, lekin sizni to'xtata olmasdim. Rostini aytganda, o'shanda Kubaga qochishga tayyorlanayotgandim. Kutilmaganda vertolyotni urib tushirishdi va shu bilan hammasi tugadi. Mana shunaqa. Ertasi kuni esa sobiq homiylarimdan biri neft quduqlarini ijarasiga imzo chekmasam, vertolyot qo'nadi deb aytib qoldi menga. Men esa imzo chekdim. Biz hech kimmiz. Do'stlaringdan juda afsusdaman. Va nihoyat intervyu berishga qaror qilganingda bular ro'y berdi. Ha. Klar, shunga kerakmi? Seni boshqa so'z amaldiroqga almashtirmay turib, haqiqatni aytish uchunmi? Shu yerda tunab qolamiz. Tongda esa bunga nuqta qo'yamiz. Og'ayna, injida asablarim taranglashdi. Sendan xavotir olyapman. Hali ham Venegasning yonidamisan? Janubiy Afrikaliklar bilan aloqani uzdim. Tez orada hammasi tugaydi. Og'ayna, gaplashib olish kerak. Gracias. Rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Seni Klerga almashtiraman. Albatta. To'g'ri, buni hali oxirigacha o'ylamadim. Lekin Telefoningni berib tur. Nega? Ishonchli odamga qo'ng'iroq qilaman. Eduardo Lava. Bu kim bo'ldi? Qadirdon do'stim. Muxolifatdagi partiyaning maxfiy yetakchisi. U juda zirak. Mason, iltimos, o'tirib men bilan qahva ichsang-chi. Bu Paldoniyadagi eng mazalisi. Bu ahmoqona fikr edi. Rahmat, xonim. Nima deyishardi? Do'stlarni yoningda tut, dushmanlarni esa ulardan ham yaqinroq. Bu cho'qintirgan otidan. AQSh kinematografiyasi baribir buyukda. Bunga shubha yo'q. Hey.
Happy. Ha ha. Sen teriysen ağayını. Albatta. Görgenimden kursam ben. Biz senge hücum kılmadık. Ha, bilemen, bilemen. Kahva mı? Ha. Bopta. Bu kim buldu? Bu Amerikalı ki yangi dostum. Mason Pettis ve o senden taşvişte. Amerikalı dost mu? Hı hı. Hakikaten çaras kopsan. Ha, koy sençi. Kan otur. Bu bilen bir mektepke var gelmez. Dini mektepke. Dini mektepke. Rastına etken de ular cüdayam kattık oladı. Doğru mu? O da mazali. Hoş. Açım. Milli İşçiler Partiyası ve Paldonya'nın kurallengen İnkılap Frontu. Hende yordam bir aradı. Şunçaki arzımaz kumagin kerek. Menga qara. Sendan so'rashim kerak. Meni har kuni o'g'ri va qassob deb ataydigan hamda vaqt-vaqti bilan shahar markazida portlash uyushtiradigan odam bilan nega qahva ichdim? Ha. Haqiqatni shunday qabul qilamiz. Muxolifatdagi lavatoga pul to'layman. Har ikki oyda mashinani portlatishi, uylarni yoqishi, askarlarimga hujum qilishiga ruxsat beraman. Bu xavfsizlik klapani dek, tushunyapsanmi? Bosimni tushiraman. Keyin ularni sindiraman, faqat Venegas tartibni saqlashini hamma ko'rib qo'ysin. Ha? Men o'sha bobom. Sen taxtdan ag'darganmi? Aynan o'sha. U buni tushunmasdi. Hammasini to'g'ri qabul qilardi. Bu unga foyda bermadi. Shoshma. İnqilobni sotib oldingmi? Shunisi osonroq, keyin arzonroq. Amerikaliklar nima deyshardi? O'zaro foyda. Eduardo'ning suzish hafsasini ko'rsang edi. Oh. Qolabol. Polkovnik Kohlis, Janubiy Afrika maxsus bo'linmasi. Uchinchi desant bo'linmasi, siz esa AQSh maxsus bo'linmasi. Men advokatman. Kechirasiz. Tashrif qog'ozim tugabdi. To'ntarishlarni uyushtirishdagi g'alati ishing bor ekan. To'ntarishlar. Tuman tarqalgach, ishtirokimizga hech kim ahamiyat bermay qo'yadi. Faqat Paldoniya xalqi emas. Ular tafovutni sezmaydi. Vaziyat o'zgarmaydi, do'stim. Dastlabki rejaga amal qilish kerak edi. Yo'q. Reja barbod bo'lgandi. Venegas hammasidan xabardor edi. U har qanday vaziyatga tayyor turardi. Doim bashang kiyinib yurardi. Ayirbosh qilamizmi? Boshladik. Malikani olib kelinglar. Bizga Venegasni topshirib mamlakatdan ketasan. 5 soniyang bor. Aks holda qarshingdagi mijozingni o'ldiraman. 1 2 3 4 Bo'pti. Bo'pti. Almashamiz. Thank you.
qoşdik. Yox, buna qayıt tez. Arxaya. Bu nə sözü? Bu məni xalqım, Claire. İndi bayonot bilan chiqaman. Sen onu dünyaya tarqatasan. Juda siz internet orqali jonli efirga uzatasiz. Yo'q, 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 yo'q. Bu yerdan muhim bayonotni bera olmayman. Faqat saroyimdan. Keyin jiyanim yonimda bo'lishi shart. Nima bor? Darvozasini taqillatamizmi? Boshqa yo'li bor. Boshingizga ehtiyot bo'ling. Xo'pmi? 8 yil avval meni o'ldirmoqchi bo'lishganida shu tunnel orqali qochganman. U qo'rqlanmasligi aniqmi? Mutlaqo. U haqda bilganlar o'lib ketgan. Senga bir necha marta suiqasd qilishgan. Ular ham o'lib ketgan. Qani ketdik. Amma kim? Yo'q, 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 yo'q. Tinchlan, bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Tinchlan. Qimirlama, bo'ldi. Seni o'ldirishni istamayman, hammas joyda. Bu meni amerikalik do'stlarim. Ular yordam beradi. Bu ayol nima qilyapti? Buni butun dunyoga ko'rsatyapman. Quloq sol. Ularga kerak bo'lmay qolsang, seni o'ldirishadi. Valdoniya korporatsiyalarga bo'yin ekkandan ham yaxshiroq kelajakka munosib. Biz esa mahluq rolini o'ynashimiz shart emas. Ha. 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 Doim sevimli jiyanim bo'lasan. General Martinez. Janob prezident. Sog'omonman. Ko'rayapman. Sog'misan? Jin ursan, jin ursan. Men sog'man, sog'man. Sog', sog'. Qara, qara. Buyurtmaga tikilgan zirhli kostyum. Ha? Senga ham buyurtma beraman. Amaki. Ha? Jorge. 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 Hamas joyda. Hamas joyda, eshityapsanmi? Joyda. Ha? Amaki. Amaki. Meni o'ldirishchi. Jim, jim, gapirma. Juda afsusdaman. Jim, bo'ldi. Jinursan. Shu yerda turing, qimirlamang. Taslim bo'ling. Askarlar. Bilaman, buyruqni bajaryapsiz. Meni o'g'lonlarim. Bunday qilishingiz shart emas. Meni o'g'lonlarim. Hammangiz mamlakat taqdirini o'zgartira olasiz. Men uchun emas. O'zingiz uchun. Onalaringiz uchun, otalaringiz uchun, farzandlaringiz uchun yurtimiz juda ko'p qon to'kdi. Bu telbalikka chek qo'yamiz.
qilyapsan? Kurashish payt keldi. Kurashing. Shu zamin uchun. Og'alarim, vataningizni himoya qiling. Qoch! Egil! Buyoqqa o't! Olg'a, Paldoni uchun olg'a! Menga qara! Hozir nut so'zlash vaqti emas! Yunursan! Taslim bo'lmang, olg'a, ularni yo'q qiling! Nima qilyapsan? Nima? Yashirin! Bo'pti! Aytishim bilan tunnelga qochamiz. Tayyormisiz? Ketdik, ketdik, ketdik! Ortimdan, ortimdan! Tezroq! Qo'ysin! Buyoqqa, buyoqqa! Yaralandingmi? Yo'q, hammasi joyida, yugur! Ko'rdingmi? Yaralandi. Bu yer xavfsiz. Bu meni boshpanam. Oh, chanqab ketdingizmi? Ha, bir nechtasini otganingdan keyin rosa ichkin keladi. Qo'y sen-chi, Mayson. Sabr qil, tegma nosik. O-o. Ha? Aha. Tezroq bo'la qol. Senyor Venegas. Janob prezident. Ha? Yashirin! Tezroq, tezroq, tezroq! Yugur, yugur, yugur! Tezroq! Buyoqqa, buyoqqa! Bu tarafga, tezroq! Tezroq, tezroq, tezroq! Buyoqqa, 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 buyoqqa yurish kerak! Sog'misan? Bo'ling, ortimdan! Pana qiling! Boshladik, boshladik! Tayyormisiz? Hop!
Safdoshlaringiz salomat. O'shanda hammani o'ldirish kerak edi. Do'stlarimni sen o'ldirdingmi? Biz 7 kishi edik. Vertolyotni nishonga olish qiyin emasdi. Ishni bajardim xolos, do'stim. Salom. Bobni burding. Kekirdakka urushma. Dadam o'rgatganda. Asqotadi deb aytgan. Ketdik. Mason, yordam bersa yo'qdimasdim. Kim narsan? Xudoyim. Nima? Ha, ularni tasvirga oling. Ortimdan. Get. Getdik, getdik, getdik. Yaqqa, yaqqa. Ha! Temir xotira laqillatdi. Bu bizni xazi. Bo'l. Kel, qani bo'l. Kech qolganim uchun kecha. Hazillashyapsanmi? Buni aytaman deb o'ylamagandim. Marhamat, tanish, prezident Venegas. Baldoniyaga xush kelibsiz. Xo'sh, tanishganimdan xursandman, shaxsan. E'tibori hanuz Paldoniyada. U yerda to'ntarishning oqibatlari ayanchli ko'rinishga keldi. Jurnalistikaning eng yaxshi an'analariga sodiq qolib, maxsus saytdan foydalangan holda muxbir Kler Wellington jonli efirda bu dahshatli voqealarni yoritib keldi. Paldoniya harbiylari noma'lum yollanmalar guruhiga qarshi jangga kirishdilar. Wellington xonim prezident Venegasdan olgan maxsus intervyusini ham to'laligicha tarmoqqa yuklagan. Prezident Paldoniyani boshqarish tizimidagi g'aroyib o'zgarishlarni ma'lum qildi. Jurnalist sifatida xolis bo'lish kerak, lekin tan olaman, sizga qoyil qoldim. Bilasizmi, nima deyishadi? Asalga barmog'ini tekkizgan odam asalni yeb qo'yadi. Ikkingizdan minnatdorman. Rost aytayapman. Qaranglar, jahon bizga e'tibor qaratdi. Hammasi siz tufayli, Wellington xonim. Rost aytgan ekansan, hammasi zo'r chiqdi. Hammasi sen tufayli. Biz jamoamiz. Ha, kerakli vaqtda kerakli odamlar. Ha. Buni dunyoga aytib beraylik. Men ortingizdan boraman. Shoshmang, bir daqiqaga. Bilib qo'ymoqchiman. Bu yerda nechta odam seni o'ldirmoqchi? Deyarli yarmi. Biroz ko'proq ekan. Bo'pti, ketdik, ketdik. Bu yoqqa o'ting, marhamat. Xush kelibsiz. Bugundan boshlab Paldoniya prezidenti emasman. Keyingi erkin saylovlargacha muvaqqat hukumat tayinlandi. Bu o'tish davrida sog'liqni saqlash, ta'lim va infratuzilmaga 5 milliard dollar yo'naltiriladi. Bu Paldoniya xalqiga kiritilgan sarmoyadir. Bugun siz o'zingizga tegishli bo'lganini qaytarasiz. Yaqin yillar davomida
Biz bu resurslarni himoya va nazorat qilamiz. Yagona maqsad yo'lida xalqimizning farovonligi uchun. Masalan, Jayna otasimi? U qanday raqsga tushgani yodingdami? U juda mehribon edi. Buni yaxshi bilasan. Har holda senga o'rgatmoqchi bo'lsam, Salom qizim. Oh. Endi bunga bir qara. Bum. Yuzizga nima qildi? Buni tarix o'zan. Oy aziz. Men qaytdim. Soq omonman. Sen ajrashmoqchi bo'lgan o'sha alamzada yigitcha Janubiy Amerikada qoldi. Endi fikringni qaytarsan? Bilasanmi nima? Advokat bilan maslahatlashishim kerak. Hammasin. Seni yaxshi ko'raman. Hammasi uchun rahmat. Kichik sovg'ani o'tkazdim. Yoqimli ishtaha. Quick stop. Shu paytda bolalar bayrami, istirohat bog'laridagi navbatga to'la hayot ko'z oldimdan o'tdi. Oldin bunday hayot zerikarlik tuyulardi. Endi esa tushundim. Raqsga tushsak, men baxtiyorman. Nima bo'ldi? Kelinglar, bugun dam olib, birga sayr qilamiz. Rozimisiz? Azizim, nima sababdan o'zi? Xo'sh, men hayotimda mazmun paydo bo'ldi. He says he doesn't know, but I know. I think he does. And then we came out, and he was like, just dick staring. Yeah. And it was like weird, because you know, like you only have 2 seconds. Well, because it's five tops. It's impressive. To stare at a guy's dick. You look at that, it is like a beast of its own. It was like, I'm telling you. He's a snake, he's a monster. Eight Mississippi. Yeah, it's, yeah, all right, what else? Are you a serious journalist for sure? I am for sure a serious journalist, and I would like you to take me seriously. I think. I don't understand. I think I can do that after what just happened. You're not. No, that's fair. Two to 5 seconds max, dude. I am still very sorry. I didn't know you felt this way, but we can do those it. Those are unwritten rules there on the walls of every YMCA. We can take this. Every fucking YMCA has something in the bathroom about 5 seconds dick staring max. Really? Yeah, man, welcome to America.